Assalomu alaykum. Rossiyaning nufuzli universitetlarida hujjatlar qabul qilish jarayonlari boshlandi. Agarda siz shu yili Rossiyaning nufuzli universitetlarida talaba bo'lmoqchi bo'lsangiz, berilgan raqamlarga murojaat qiling va talaba bo'lish imkoniyatiga ega bo'ling. Isidan chiqormanglar. 70%dan oshig'ini T bilan tugaydigan fe'llar tashkil qiladi. Выполняв, выполняя, выполняя работу, ya'ni ishni bajarib turib, yadan foydalanamiz. Говоря тебе правду, senga to'g'risini aytib. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilarimiz va tinglovchilarimiz. Bugun biz siz bilan yana ko'rishib turganimizdan benihoyat xursandmiz. Tayyor bo'lsanglar, darsimizni boshladik. Demak, Ravish Toshni o'tgan zamoni va hozirgi zamonni o'tgan darsda biz ko'rib chiqdik. Прошедшее время, настоящее время. Endi shundan qanaqa xulosa chiqarishimiz mumkin? Asosan fe'lni asosiy qismini esingizdan chiqarmanglar. 70%dan oshig'ini T bilan tugaydigan fe'llar tashkil qiladi. T. Играть, думать, работать, выполнять. Кирепсадам. Ана шу T-ларни T билан тугаган моқларни равишдошида ўтган замонда қаранглар. Масалан, играть-ни олайлик. Играть ўтган замони V билан ясалади, ҳозирги замони Я билан ясалади. Ko'rdinglarmi? Igra futbol, futbol o'ynab o'tgan zamonda. Igraya futbol, futbol o'ynab turib, u ham lekin futbol o'ynab. Lekin hozirgi zamonda asosiy g'oyamiz shundan iborat edi. Работать. Endi o'shanda nima bo'ladi? Работать. Работав. O'tgan zamoni, hozirgi zamoni esa работая. Ko'ryapsizlarmi? Работая, ishlab turib. Думать. Yana o'sha holat. Думав va hozirgi zamonda думая. Подумая. Совершенно вид bo'lyapti. Ya'ni tugallangan. Приставканың qo'shilishi aytib o'tganimizdek, совершенно видны keltirib chiqadi. Приставкасы холатта несовершенный вид. Яни олд қўшимчаси йўқ холатта фе'llar туганланмаганликни билдириб туради. Эндики ҳолат кўриб турганингиздек, 70%ини T билан туган фе'llar ташкил қилади. Шу учун бошида масалан тушунмовчилик бўлса ага shu faqat T-ga qarab urg'u beringlar hozir. Играть, играя, играв. Говорить, говорив, говоря. Выполнять, выполняв, выполняя. Ko'ryapsizlarmi? Murakkab jihati yo'q. Endi bitta ikkita darsda buni o'rganib olish qiyin. Ko'proq o'z ustlaringda ishlanglar. Выполнять, qaranglar. Выполнять. T-ni ko'ryapsizlarmi? Mana moqlik holat, ha? T-moq. Barcha T bilan tugagan moqlar xuddi shu yo'sinda o'zgarib boradi. Demak, выполнять, выполняв. Qaranglar, suffiks qo'shildi. Hozirgi zamonda qaranglar, выполнять, bajarmoq. Я bilan hozirgi zamon yasaladi. Endi nimani maslahat berardim? Ko'proq fe'lning noaniq shaklini yodlanglar. Va o'shani ushbu holatlar bo'yicha o'tgan va hozirgi zamon ravishdoshlariga qo'yib, qoida bo'yicha o'zgartirib borasizlar. Вот. Видите, ребята, тут ничего сложного нету. Ko'rib turganingizdek, bu yerda hech qanaqa murakkab jihati yo'q. Выполняв, выполняя, выполняя работу, ya'ni ishni bajarib turib yoki bajarib qaranglar, ap, ip qo'shimchasidan foydalanmoqchi bo'lsanglar, o'sha fe'lni tarjimasini bilish kerak. Birinchi navbatda, ikkinchi navbatda ko'proq fe'lning noaniq shaklini yodlanglar. Qidiringlar, izlanglar.
fiilning noaniq shakllarini, ya'ni infinitiv holatida. O'sha fe'llarni masalan ko'p yodlasanglar, 200 ta, 300 ta fe'l yodlasanglar agar, o'shani keyin xuddi shu o'tgan mavzumiz bo'yicha o'tgan va hozirgi zamoniga o'zgartirib boraverasizlar. Masalan, qaranglar, igraf, играя. Вчера мы с друзьями, играя в футбол, забыли сделать домашнюю работу. Выполнить домашнюю работу. Курьевсалам. Играя в футбол, я не футбол уйнап туре, футбол уйнап, карайли? Футбол уйнап туре, адашып кетмейли. Fakat bize de o keçe men futbol oynap, bugün men futbol oynap, ap koşumçasını farkı bölmeyip de. Rus tilde bunun farkı var. Вчера мы игра в футбол, футбол oynap, пошли в ресторан. Энди hozirgi zamonga qaranglar. Сегодня мы играя в футбол, bugün biz futbol oynab, o'zbek tilida o'tgan zamonida ham ab bo'lyapti qo'shimcha, hozirgi zamonida ham ab qo'shimcha. Rus tilida bundan farqli o'laroq o'tgan zamonda v bo'ladi, igraf, hozirgi zamonda esa ya bo'ladi, igraya. Ko'rdinglar, shuna qilib biz ajratib olishimiz mumkin. Ana, выполняя работу, İşini bacarıp, думая о тебе, sen haqingda o'ylab, работая до утра, ertalabgacha ishlab. Ko'ryapsizlarmi? Ab qo'shimchasini hozirgi zamonida, demak, настоящее время. Qarayli. Настоящее время. Ravishtoshda, ya'ni aynan ab qo'shimchasi ko'rib turganimizdek ya sufiksini qo'shilishi bilan yasaladi. Sufiks nimadir? So'z yasovchi qo'shimcha. Ya'ni говорить ya'dan foydalanamiz. Говоря тебе правду, senga to'g'risini aytib. Ko'ryapsizlarmi? Говоря o'sha ya'ni qo'shilishi bu sufiks ab qo'shimchasini olib keladi. Aynan esdan chiqarmanglar. T bilan tugagan. Tak. T bilan tugagan moqlik shakllarda. Endi o'tgan zamonida biz v sufiksidan foydalanamiz. Играть, играв. Говорить, говорив правду. Ko'ryapsizlarmi? Murakkab chiqati bormi? Yo'q. Yozinglar, mashq qilinglar, o'rganinglar. Savollar bo'ladigan bo'lsa 90 718 0181 yoki 33 058 99 99 raqamiga qo'ng'iroq qilinglar va men siz bilan bog'lanib barcha savollaringizga javob beraman. Hozircha esa mana shu. Keyingi darsda ko'rishguncha sog' va omon bo'ling. Paka-paka.